Bilasizmi, siz shunchalik erinchoqsizki, hatto o'zingiz sevgan yulduzlar haqida internetdan ma'lumot qidirib o'qimaysiz. Biz buni bilib, sizlarga ularni video ko'rinishda taqdim etishga ahd qildik. Balki menda ko'rarsiz. Salom, bilasizmi, siz aziz muxlislarni yana ekran qarshisida ko'rib turganimdan benihoyat xursandman. Sizlarga so'z yoqtirgan, maroqab tinglaydigan xonanda, aktyor va aktrisalar haqida siz bilgan va bilmagan qiziqarli faktlarni taqdim etishni davom ettiraman. Bilasizmi, bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni nafaqat O'zbekistonda, balki chet davlatlarida ham o'zining ashaddiy muxlislarga ega. Bir necha bora Muhim mukofoti sovrindori, o'zining musiqa yo'nalishi bilan boshqa xonandalardan ajralib turadigan va ko'plab muxlislarining qalbini qo'shiqlarining ohangi ila jalb eta olgan xonanda Sevara Nazarxondir. O'zbekiston Respublikasining faxriy qo'shiqchisi 1976-yili 23-dekabrda Andijon viloyatining Asaka shahrida dunyoga keldi. Sevara Nazarxonning ikkita tug'ilgan kuni borligi, ular 23 va 31-dekabrda ekanligini eshitgan har bir muxlis bunga qiziqmasdan iloji yo'q. Uning aytishicha, xonanda 23-dekabr kuni dunyoga kelgan va uning tug'ilishi klinik o'lim bilan kuzatilgan ekan. Biroz vaqtdan so'ng o'ziga kelgan Sevaraning hayotida o'zgarish yuz berdi. Bu mudhish hodisa sababli unga Umida deya ism qo'ygan otasi barcha ko'rguliklar ortda qolgach, qizim sevimli bo'lsin deb uni Sevara deya atagan ekan. Sevara Nazarxonning taqdirida onasining roli muhim ahamiyatga ega bo'lgan. Onasi musiqa o'qituvchisi sifatida tez-tez qiziga vokal darslarini hamda boshqa sohalarda ham maslahatlar berib turar edi. Shunday qilib, ota-onasining ta'siri tufayli Sevara musiqa bilan qiziqishni boshladi va 1998-yilda Toshkentga ko'chib o'tdi. U yerda O'zbekiston davlat konservatoriyasiga o'qishga topshirdi va o'zining tug'ma iste'dodini rivojlantirib, sahna sirlarini o'rganishda davom etdi. Ba'zi jihatdan bu davr Sevara Nazarxon professional qo'shiqchi sifatida shakllantirish davri edi desak adashmaymiz. Shou-biznesdagi ilk faoliyatini taniqli prodyuser va musiqachi Mansur Toshmatov boshchiligidagi Sideris guruhida boshlagan 4 qizdan iborat guruh tezda tanilgan, ammo u yakka xon qo'shiqchi sifatida ko'proq muvaffaqiyat qozondi. O'zbek estradasida Sevara Nazarxon nomi 1999-yilda kirib keldi. Muhammad Yusuf she'riga bastalangan Yur muhabbat qo'shig'i unga omad olib keldi. Birinchi yili 31-avgust kuni Mustaqillik maydonida bo'lib o'tgan Istiqlolning 10 yillik tantanalarida Muhammad Yusuf qalamiga mansub Ulug'imsan vatanim qo'shig'ini ijro etib, haqiqiy iste'dodini namoyon etdi. Qahramonimiz 2000-yildan boshlab Londondagi Universal Music studiyasi bilan dunyodagi mashhur xonanda va prodyuser Peter Gabriel bilan hamkorlik qilib kelmoqda. 2003-yilda fransiyalik Gektor Zazao hamkorligida yaratilgan Yo'l bo'lsin albomi tanqidchilar tomonidan yaxshi kutib olindi. Ushbu albomdagi ba'zi qo'shiqlar 2005-yilda Afro Silk Sound System albomiga kiritilgan. Sevara Nazarxon 2004-yilda BBC Radio tomonidan taqdim etilgan Osiyolik eng yaxshi qo'shiqchi unvoniga sazovor bo'lgan. Aytgancha, qahramonimiz nafaqat musiqa sohasida, balki kino sohasida ham o'zini sinab ko'rgan va 2000-yilda suratga olingan Tohir va Zuhrat yangi talqin filmida rol ijro etib, Abdulaziz Karim bilan Yagonam o'zing duetini ijro etgan. Sevaraning Rossiya Federatsiyasining vokal ijrochiligi bo'yicha eng asosiy Golos, ya'ni ovoz loyihasidagi ishtiroki hamma o'zbeklar uchun kutilmagan hol bo'ldi. Shundan keyin u Vishka, Toch v Toch, Tansi sa zvezdami kabi loyihalarda ham qator yutuqlarni qo'lga kiritdi.
Sevara Nazarxon oilasi haqida gapirishni unchalik xush ko'rmaganligi sababli ko'p ma'lumotlarga ega emasmiz. Ammo betakror xonandamiz hozirgi kunda 2 nafar farzandlarining mehribon onasi ekanligi barcha muxlislarga ma'lum. Katta farzandi 2009-yili tug'ilgan bo'lib, ismi Deniz. Jajji qizchasi esa 2016-yili tug'ilgan va unga ota-onasi Iman deya ism qo'yishgan. Tez-tez Instagram sahifalarida paydo bo'lib turadigan rasmlardan buni bilib olishimiz qiyin emas. 2007-yili xonandaning hayotida katta o'zgarish yuz berdi. Ya'ni Bahrom Pirimqulov bilan baxtli nikoh oqshomi bo'lib o'tdi. Hozirgi kunda baxtli oila Londonda yashashmoqda va tez-tez London, Moskva, Toshkent reyslari bo'yicha O'zbekistonga kelib turishadi. Bunga vatanga degan sog'inchim sabab deydi qahramonimiz. Я забрала в ответ. Пусть я предоставила жизнь, и пусть в ней были только мирящие огни над грудами камней из выброшенных дней. Но в сердце плита, одну любовь свою храню. G'arb, Sharq va Yevropa davlatlarida o'zining iste'dodi bilan jonli ijroda konsertlar berib, sahnalarni egallay olgan. Ko'plab muxlislar olqishiga sazovor bo'la olgan. Qo'shiqlarining sehrli ohangi bilan muxlislarni yig'lata olgan. Farzandlarining g'amxo'r onasi va vatanparvar qahramonimizga kelgusi ijodida faqatgina omad va rivoj tilab qolamiz. Bilasizmi, ko'rsatuvning bugungi qahramoni el ardoqlagan va muxlislari har bir yangi qo'shig'ini intizorlik bilan kutadigan xonanda Sevara Nazar ham bo'ldi. Kimga baxtli, kim o'shanda og'ringanim sen bo'lding. Shirin-shirin o'ylarimga o'zim yetkazib qo'yma. Bilasizmi, bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvimizning qahramoni kim bo'lishni istaysiz? Bu haqidagi o'z fikrlaringizni quyidagi kommentariyada yoki mana bu manzilda qoldirishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling va blogimizga layklar bosing. Keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr!